Bitta o'yin o'ynaymiz, ikkinchi qism. Shunisidan zo'r uylar qo'yaman bu yerga. Like va obuna bo'linglar. Qaydan paydo bo'ldim? What? Ana mana shularni qurganman. Kiritiga o'tgan ekanman-ku. U mono nima? Mono. Ichida zoom. What? Otasi nima bu? Nima qilib? Buni ham ichida bor desam yo'q ekan. What? Mono command blockda nima qilar ekan men? Mayli, mana uyda qaranglar, dahoya qurganman. Ha, bu jonsida o'ynamasam, chunki bular itarib ketadi. Bloklar bor emasmi? Bugun sizlar bilan bitta cheatni boshqarishni o'rgataman. Ana mening qishlog'im, o'zim qurganman, qo'limda qurganman. Shu joylar. Mana bu cheatda bunday ko'rdingizlar. Shunday qilasizlarda keyin ikki blok, keyin bu blokda qilasizlarda keyin unga kirasizlar tepadagiga, keyin Vga V I L L, keyin bitta teshaysizlar, keyin bunday, keyin bunday, keyin shunday, keyin bunday, xolos. Mana shunaqadan 3 marta qilasizlar. Keyin Bga A I R bo'ldi, keyin admin qilib yuboramiz. What the fuck? Boshqatdan qilishim kerak ekan. Boshqatdan qilaman. Filili necha o'tkazamiz, keyin filili fuck. What? Birinchi uzr, bunaqa qilish kerak. Qiyshiq chiziqcha V I L L, keyin bitta teshimiz, keyin bunday, keyin bunday, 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 what? Bunday, bunday, uchta bo'ldi. Nega bitta qilib qo'yaman? Bo'ldi. Turgan shu skeletlar to'ng'ich to'g'randi. A I R endi uni admin qildim. Mana hozir o'xshaydi. A bo'ldi mana. Yarim joy tayyor. Mana. Mana shu joylarda qo'yman. Keyin bu yerda to'g'rilab qo'yaman yerda. Mana uyim buzilib ketdi. Afsus. Mana shu blok eng kuchli blok, mana shu. Ichiga kirib turib, po'xoy narsalarni yozib chiqarib beradi. Shunday qurgan qishlog'imni. Videoga like bosib obuna bo'lib qolamiz. Buni shunday ya mayo. Bu video ichiga sizlar bilmaysizlar. Buni shaxsan men qurmaganman. Bu uyda kompot qo'yib Qurib beray. Men hozir bittayam qush topmayman. Keyin mana bitta chetda o'rgatdim. Shu yerda bu Minecraft World. Analarda bormi? O'shalarda ovozini zo'r o'xshataman-da. Ayol do'st, hozir meni ham ko'rsatib o'taman. Bu o'yin o'ynaydigan. Keyin what? Bu yomon tezda. Hu, bosh aylantirib yubordi. Agar do'stlar, bu joyga bu o'yin tugadi. 3-qismida xudo xohlasa chiqaramiz. Xayr, like va obuna bo'lib qo'yinglar.